Do'stlar, hammaga assalomu alaykum, xayrli kun. Hozir uyqudan tursam, menga obnovleniyada bitta ikkita sportsmenlar. Oddiy odam bo'lsa mayli, e'tibor qilmaysiz, bu tushunmaydi. Sportsmen man shu ishda ichida yurgan, uyiga bitta ikkita non olib kiraman, shu uyim tomini yopaman deb yurgan balla komment yozganda, bu ishni tushunmasa ham mayli. Nimaga ular tashqariga chiqib shapalayib kelyapti? Yo, o'smayapti. UFC'da 500 ta braziliyalik bor. Rossiyaning bor. Nimaga o'zbek shunaqa to'lib ketmayapti? Chunki qachonki biz bir-birimizni ko'tamizni kovlab, mana kim UFC'ga kirib ketsa, kirsiz kommentariyasida ham o'zbek bayislari bo'ladi. Ha, bu bunaqa edi. Ablad sal farozatda ishlatgan o'zbek ko'bila. Ettaga anadan kimdir urushgani kelsa, shunaqa chortlar birinchi bo'lib qochadi, eslingizdan chiqarmanglar. Men Lyubovremya borgandi gapim. Keyin men atrofimdagilar, akalarim, ukalarim aytishadi-da, nimaga unaqa mayda chuydalarga e'tibor qilasan? Bular 1-2 yildan gapirib-gapirib yana o'sha o'zini yo'lda ketaveradi. Men omadim kelmadi ekan deb savol berib. Chunki g'ayurda ko'rolmaydi. Ana shunaqa odamlarga aytaman, nima men aytdim, og'riydi-da. Men o'zbekman. Sen o'zbeksan. Ular o'zbek, mashta hamma o'zbek. Nimaga bir-birini shu ko'tini ko'laverish kerak? Nimaga mana shu ko'rolmaslik kerak kimdirdi? Nimadir, ha? Eshak mini yuribdimi, ot mini yuribdimi, velosipedda yuribdimi, senga nima? Naborot duo qilib qo'ygan, Alloh shunga prado bersin, jib bersin, mazza qilib yursin. Ettaga ana kimdir bostirib kelsa, o'sha yerda ham o'tirasanmi g'ibat qilib, ha, bu birinchi chiqib ketdi, o'zini ko'rsatyapti. Ikkinchi chiqaman, yo chiqmayman deb o'tirasam qochasan birinchi bo'l. Na vatanni sevib, odamlarni sevgin biladi. Qanaqa sportsmen, qanaqa odamsanlar biladi, tushunmaymasanlar.